assalomu alaykum qadrli futbol ixlosmandlari o'zbekiston super ligasi oltinchi tur uchrashuvlari davom etmoqda azizlar navbatdagi bahslar avvaldan muxlislar tomonidan baholangan hamda har ikkala o'yinda mezbonlar xotirjamlik bilan g'alaba qozonadi deb fikr mulohaza bildirilgan edi amalda qanday bo'lgani haqida odatdagidek suhbatim yaqin o'tmishning ajoyib futbolchisi bugungi kunda futbol murabbiyi bo'lib ishlayotgan leonid koshelev bilan fikr mulohaza yuritamiz xush kelibsiz assalomu alaykum qadrli do'stlar <laughs> dastlab jizzaxda bo'lib o'tgan uchrashuv tafsilotlariga to'xtalsak so'g'diyona <laughs> tanaffusdan keyin muxlislarni quvontirayotgan <laughs> o'zining muxlislarini sevintirayotgan va poytaxt jamoalari muxlislarini ranjitayotgan so'g'diyona uyda andijonni qabul qildi andijonliklar aksincha haliyam o'z o'yinini topib ola bilmayotgandak edi lekin so'g'diyona va andijon uchrashuvida g'olib aniqlanmadi biru bir voqealar qanday rivoj topgani haqida leonid koshelev bilan mulohaza yuritamiz leonid uchrashuvni diqqat bilan kuzatdingiz so'g'diyona paxtakorni uyda mag'lubiyatga uchratdi lokomotivni toshkentda yengdi keyin esa autsayder hisoblangan andijon bilan bahsda muammolarga duch keldi nima uchun во первых я думаю что здесь немалу важность сыграло то что обыграв дома пахтакор сильного соперника на выезде локомотив ребята очень много оставили сил на поле И в этой игре, играя с Андижаном, я думаю, все равно было очень тяжело, потому что подряд играть две игры серьезные, а потом сыграть с соперником Андижан. Но ну, я думаю, чуть-чуть есть недооценка ребят, потому что видно было по первому тайму, что очень была игра не очень быстрая, но очень грубая с обеих сторон. Ага. Команды притирались друг к другу, смотрели, кто на что способен. Но еще раз говорю, немалый фактор это восстановление команды. Видно, что ребята с Агдиана не восстановились после этих двух тяжелых встреч. А, я думаю, тоже и психологически ребята не были так настроены на Анджиан, как до этого настраивались они на Пахтакор и на этот локомотив потому что было видно, что первый, по первому тайме все равно не то движение было, как было с Локомотивом и с Пахтакором. Вахоленки, Джасур Хасанов, Кулей Вазят Кейге Болде, Арипов, Кулей Вазят Яни, Джизах Ликлер, Таша Буски, Иге Да, в первом тайме больше всего атаковал Джизах. Были два-три момента хороших. Это Джасур Хасанов, Ильор Арипов были моменты хорошие, когда... jasuра хасанова был в конце первого тайма очень хороший момент когда они вдвоем разыграли угловой О, страж, страж ворот был uh -huh. на высоте andijonliklar darvozaboni islombek abdullayev vaziyatda o'z jamoasini qutqardi ho'p birinchi taym nol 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 второй тайм odatda tanaffsusda murabbiylar shogirdlariga tavsiyalar berishadi o'yinda burilish yasash uchun ulug'bek baqoyev siz avvalgi turlarda aynan uni o'yinda burilish yasay oldi va raqibni taktika hisobiga yengdi degandingiz nima uchun bu safar u andijonni yenga olmadi ну он постарался во втором тайме сделать сразу три замены освежить более атаку она сыграла свою роль когда был хороший прострел атеера арифова по моему с правого фланга и десятый номерух хонов красивым забил головой гол

toshkentda lokomotiv so'g'diyona bilan o'yinda xohlasa xohlamasa katta kuch bilan hujumga bordi jizzaxdagi uchrashuvda andijon paxtakordan farqli ravishda ko'p hujum qilmadi balki ulug'bek baqoyev va so'g'diyona ana shu o'yinga munosib tayyorgarlik ko'ra olmagandir ya'ni paxtakor hujum qilishni qaytarib qarshi hujumda gol urish kerak edi endi andijon himoyada turganda haligi himoyani yorib o'tish shart edi скажем так, что да, Пахтакор, Локомотив, атакующие команды более созидательные, вперед постоянно идут. Команда Сагдиана более оборонительная команда. Это было бы видно абсолютно по двум предыдущим играм. И в этой игре почему не получилось? Потому что команда привыкла все время обороняться, а здесь не хватало свежести создать игру, сделать, взять под контроль, сделать хорошие выходы в атаку.

to'pni darvozaning yuqori burchagiga joylab qo'ydi va muvozanatni tikladi biru bir endi so'g'diyona hisobida sakkizta ochko bor andijonliklar ochkolarini yana bittaga ko'paytirishdi ular endi uch ochkolik bo'lishdi ushbu uchrashuvning eng yaxshi o'yinchisi kim посмотре ес ма мы определились что это игрок команды согдиана это шахрух shohruz norxonov или elyor siz nima deysiz sizningcha shohrud norxonov gol urgan o'yinchi да имеется в виду ввиду этот да elyor oripov birinchi taymda лучший игрок кто лучший да aripov гол забил shohrod norxonov elyor oripovrahmatmana aniqlik ham kiritib oldik qadrli do'stlar ba'zida bo'lib turadi endi bu oqshom bo'lib o'tgan yana bir uchrashuvga to'xtalsak qarshida nasaf buxoroni qabul qildi nasaf tarafsiga qadar uchta uchrashuvning barchasida g'alaba qozongan va 9 ochko to'plagan edi 4 Tur, turdan keyin jamoa 10 ochko bilan yakka peshqadamga aylanib oldi biroq keyin muborakda yana durang bugun qarshida darvozalar daxlsiz qoldi va nolu nol hisobidagi durang qayd etildi oqibatda navbatdagi uch uchrashuvda bor yo'g'i bu nasaf uchun bor yo'g'i uch ochko to'plagandan so'ng ro'ziqul berdiyev shogirdlari hisobida o'n ikki ochko bor va ular musobaqa jadvaldagi mavqelarini bo'shashtirib yuborishyapti boshqa tarafdan buxoro bugun mezbonlarga munosib qarshilik ko'rsatdi buxoro nimani evaziga Я думаю, в первую очередь это было видно, что в стан команды вернулся главный тренер Мухсим Мухамадиев. Я думаю, это очень немалый важный фактор, что ребята взбодрились, тем более после таких игр неудачных. Я думаю, что они хотели перед ним как бы оправдать свою, показать ту игру, на, на что они способны, тем более с таким соперником грозным, как НАСАВ. Играя на выезде, они, я думаю, оправдали его надежды в сегодняшнем матче. И ну, как бы ты главный тренер все равно вдохновляет, потому что он рядом, подсказывает ребятам, а до этого без него им очень тяжело было. Я не Бухара Мубарак, если это там Зандаджана Кабул Калиган, Узана стадиона Тайори Маслигучана, в Дуренгу и Неганаде, Охрги Сони Лерде, Маглубят там, кто любит Палавики, Кикин, Наманген, да, Маглубят Ке, Учураде, Маленден, Это, я думаю, все то, что Мухсим вернулся в команду, это очень... Demek Murabi halkla uçe rol Обязательно. По игре было видно, у Бухары очень работал в первом и во втором тайме, это Джасур Хасанов, справа. Очень активный был, постоянно подключался. Все, что было опасно, это все создавалось с правого фланга, это Джасур Джасура Хасанова. В Агер, buxoro o'zining vaziyatlarida gol ursa kim biladi de deysiz nasaf bugun durangga erisharmida de? я думаю lekin boshqa tarafdan o'sha aytaylik bitta ikkita boringki uchta juda oshib borsa buxoro to'rt marta to'p kiritishi de de? mumkin edi deylikda nasaf birinchi taymda ham ikkinchi taymda ham buxoro darvozasi oldida juda ko'p xavfli vaziyatlarni vujudga keltirdi Насаф на чем гол Ролмат. Ну, здесь, скажем, тяжело сказать, потому что, что первым, что во втором тайме создать уйма голевых моментов и не реализовать ни один, после Становича, по-моему, бил два штрафных, вратарь был на месте, во втором тайме вытащил, скажем, почти уже из пустых ворот вытащил мяч уже, который… С линии воротарьский вытащил его.

eslab o'taylik birinchi taymda yodingizda bo'lsa stanoyevic jarima zarbasini qoyil maqom tarzda bajardi to'p darvozaning pastki burchagiga borayotganida katta qiyinchilik bilan lekin buxoro posboni to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi birozdan so'ng marka stanoyevich yana ajoyib zarba berdi va to'p darvoza to'sini ostiga uchib borayotganda buxoroliklar darvozaboni o'zini ko'rsatdi to'pni maydon tashqarisiga chiqarib yubordi keyin yana va yana yana va yana ikkinchi taymda ayniqsa darhaqiqat to'p darvoza to'riga borib tushadigandek tuyulgan bir vaziyatda hattoki o'zi darvozaning ichiga kirib ketayotgandek ham ko'rindi avvaliga lekin keyin takroriy lavhalarni sinchkovlik bilan kuzatdik va haqiqatdan ham to'p darvoza chizig'ini kesib o'tmaganiga ishonch hosil qildik zafar safoyev bugun buxoro jamoasining yarmi desak mubolag'a bo'lmasa kerak va leonid Я думаю, что просмотрев игру на протяжении 95 минут, скажем, абсолютно это игрок и вратарь футбольного клуба Бухары, это Зафар Сафаев, потому что при всех этих он абсолютно вытащил сегодня все, что мог и не мог. Был на высоте, это однозначно.

Я думаю, просмотрев второй тайм было видно, что Насав, я думаю, они устали уже, и у них глаза не горели, чтобы как бы да создавали море моментов, но не горели желанием как бы победить что ли. Это было видно по игре, особенно в конце, когда не было борьбы, не было хороших передач, нацеленных острых. Манакарень, бортарафтан, <говорит> дорозеки зарбалар берилде. nasaf futbolchilari imkoniyat tug'ildi deguncha to'pni darvozaga yo'llash uchun ajoyib zarbalar berishdi va ular gol urishni xohlashdi xohlamadi <laughs> <laughs> deya olmaymiz <laughs> boshqa tarafdan o'yinchi almashtiriladigan vaziyatda nolu nol nasaf uyda buxoroni mag'lubiyatga uchrata olmayapti nima uchundir nasaf futbolchisi shoshmasdan maydonni tark etyapti boringki raqib futbolchisiga o'sha paytda tibbiy yordam ko'rsatilayotgan bo'lsa ham ko'zida olov yonib turgan jamoa shijoat shart bilan o'ynayotgan jamoa a'zolari o'zini boshqacharoq tutishi kerakdek tuyulgan edi keyin uchrashuv yakunlanib boryapti o'yin qoidasini nasaf futbolchisi beixtiyor maydon markazida buzib qo'ydi o'yin bo'ladi nasaf futbolchisi to'pni o'zi bilan olib ketib keyin qaytarib beryapti vaqt yo'qotilyapti yutqazayotgan jamoa yoki do'rang o'ynayotgan u yutishi shart bo'lgan jamoa a'zosi o'sha paytda to'pni yugurib borib olib o'rnatib qo'yib iltimos tezroq o'yinga kiritinglar o'yinni davom ettiringlar deydigan harakatda de bo'ladi nasaf futbolchisi nima uchundir bunday qilmadi yana bir vaziyat to'p maydon markazida balanddan uchib kelyapti ikkala jamoani futbolchilari to'p uchun kurashmasdan to'p yerga tushishini kutib turishibdi tomosa buxoroni tushunish mumkin nasaf maydonida ochko olish har holda bugungi buxoro uchun foydaga ishladi deyish mumkin lekin nasaf nima uchundir tanaffusdan keyin o'z muxlislari kutgan o'yinni namoyish eta olmayapti va biz buning sabablarini tez orada bilib olamiz degan umiddamiz qadrli do'stlar bu tezkor studiya edi nasaf muxlislari albatta o'z jamoalarining g'alabalarini hali ko'rishadi deb ishongimiz keladi buxoroliklar o'z muxlislarini quvontirishda davom etishadi va biz siz bilan birgalikda o'zbek futbolida yangi ajoyib o'yinlarga shohid bo'lamiz bugun leonid koshelevga maroqli suhbat uchun minnatdorchilik izhor qilamiz e'tiboringiz uchun tashakkur yana uchrashguncha xayr omon bo'ling omad siz va bizni aslo tark etmasin